Assalomu alaykum barchaga. Akalar, opalar, ishni dodasi chiqyapti. Sankt-Peterburg shahridan usta akalarimiz, каменщик da каменщик bo'lib ishlagan vatandoshlarimiz bo'lsa, ishlar chiqaryapmiz Sankt-Peterburg shahrida haftalik расчет, ish объем ga. Kimdir O'zbekistondan, Tojikiston, Qirg'izistondan boraman degan vatandoshlarimiz реальный boraman desa, bilet pullarini yordam qiladi, patentga pul yordam qiladi, registratsiya qilib beradi, yotoq joyi tekin. Akalar, opalar, har hafta без задержка qilgan объем laringiz yopiladi va haftani ichida yana avans ham olsalaringiz bo'ladi. Iltimos, videoni tarqatingizlar, xudo xohlasa, mana shunday yordam qilayotgan ishlardan inshaalloh chiqarib boramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarni qoldiraman, WhatsApp, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Agar kimki xohlovchi vatandoshlarimiz bo'lsa, 5 ta usta akalarimiz birgalikda ketamiz, xudo xohlasa. Pastdagi nomerda WhatsApp, o'zimni WhatsAppim, WhatsAppga yozasizlar. Men sizlarga yana to'liq ma'lumotni tushuntirib beraman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xohlasa, videoni o'tkazib yubormang. Bittadan layk, kommentariyani bosing. Xudo xohlasa, yangi ish o'rinlarini yana kutib qolasizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Assalomu alaykum, бародарои азиз. Шероинар сӯзен хубен, тинҷен, саломатӣ хубай. Бародаро, кадоме ки дар Санкт-Петербург ё набоша дар Тоҷикистон ҳастед, кор баровардаистем дар шаҳри Санкт-Петербург, кор дар стройка, дар стройка мебошад, бародарои азиз, каменщик дар кор мешавад. Кадоме ки ай дасташ меояд, бародарое ки ай дасташ меояд устогӣ, ҳафтагӣ расчет, патента пул ёрдам метиҳад, регистратсия мекунад, медиҳад и билетотона ай Тоҷикистон кадоми раҳ ки боша, қатъи хидм мерем, бародарои азиз. Барои ҳамин видеоро лайк мезанем, комментария менависем, бародарои азиз, иншоалло бо навигариҳо ай пешанд, худо хоҳад, ждать мекунем, навигариҳои зура бо худо хоҳад пешкаши шумо мегардонем. Раҳмат барои дастгириҳо, зинда бошем, бародаро. Поёнда номерои ватсапай, бемалол бинависед. Худо хоҳад, иншаалло мерем, кор мекунем. Ҳафтагӣ расчет, бародаро, без задержка ҳар ҳафта расчет мешавад. Дури ҳафтада авансам.